Mana bu onaxonimizning gaplariga ozgina quloq solingda. Baban kim baban? Babam He. bilmiyorum ki. Annen kim? Hiçbirisi bilmiyorum. Çocukların var mı? Benim mi? Evet. Bir iki tane var. Kim? İsmini ne unuttum. Rabbin kim? He? Rabbin kim? Rabbin. Bu evlada. Kimin ümmetisin? Ahir zaman peygamber ümmetindenim. Kur'an-ı Kerim'de kaç peygamber zikredildi? Var. Kaç tane var? Adem, İdris, Nur, Hud, Salih, İbrahim, İsmail, Yakup, Yusuf, Şureyb, Lut. Bu onaxonimiz eng sevgan insonlarini, hattoki farzandlarini ham unutibdi. Bir kun keladi. Zehningiz zaiflashadi va tanangiz qariydi. Va aqldagi barcha narsa esdan chiqar. Ammo Allohga bo'lgan sevgi aqlga emas, qalbga yoziladi. Qalbga yozilganni esa na bir kasallik, na bir qarilik o'chira oladi.